İçki İşler Vazirligi Malaka Oshirish Instituti hamda Mudofa Vazirligi Harbiy Kadrlar Tayyorlash Boshqarmasi bilan tasdiqlangan o'quv dasturi asosida Harbiy Avtomobil Nazorat Inspeksiyasi harbiy xizmatchilari bilan institutning Bektemir tumani bazasida jami 104 soatlik mashg'ulotlar tashkil etildi. Mashg'ulotlar davomida tinglovchilarning kasbiy tayyorgarligi, yo'l harakati qoidalari va harakat xavfsizligini ta'minlash borasidagi bilim va ko'nikmalari yanada mustahkamlandi. O'quv darslari mobaynida institutning malakali mutaxassislari hamda yo'l harakati xavfsizligi xizmatidan jalb etilgan xodimlar tomonidan tinglovchilarga yo'llarda harakat xavfsizligi bilan bog'liq qonunchilik hujjatlaridagi so'nggi o'zgarish, qo'shimcha va yangiliklar yetkazildi. Harakat qatnashchilari bilan o'zaro muloqot jarayonida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan ziddiyatli vaziyatlarni oldini olish maqsadida malakali psixologlar tomonidan muomala madaniyati, xarakterga mos muloqot hamda stress holatlarini yengish kabi mavzularda mashg'ulotlar o'tildi. Tinglovchilar institut kutubxonasiga a'zo bo'lgan holda mavjud adabiyotlar, ilmiy, siyosiy hamda kasbiy mavzulardagi kitoblardan ham unumli foydalanishdi. Har qanday soha vakili axborot texnologiyalari hamda kommunikatsiyalarni bilishi, o'zlashtirishi, amaliyotda samarali qo'llashi hozirgi zamon talabidir. Shuni inobatga olgan holda planshet moslamalaridan amaliyotda foydalanish ishlatish tartiblari tinglovchilarga tushuntirilib, xodimlar hamda harakat qatnashchilarining muloqotini tasvirga olishga mo'ljallangan body kameralarning afzalliklari haqida ham ma'lumotlar o'quv darslari mobaynida yetkazildi. Mashg'ulotlar yakunida esa o'zining intilishi va harakatchanligi bilan bilim va ko'nikmalarni egallagan, so'nggi sinovlarda a'lo natijalarga erishgan tinglovchilarga sertifikat topshirish tadbiri bo'lib o'tdi. Institut shaxs tarkibi bitiruv tantanali marosimiga saflandi. O'quv yig'in boshlig'i o'rinbosari Fatolxon Jumaboyev. Tadbir boshida saf maydoni uzra davlatimiz bayrog'i yuksak g'urur va iftixor bilan olib o'tildi. Harbiy orkestr kuy va navolari ostida bir chiziqda saflangan tinglovchilar hamda boshqa ishtirokchilar tomonidan davlatimiz madhiyasi ijro etildi. Institut boshlig'i polkovnik Olimjon Ahmedov tadbirni ochiq deya e'lon qilgandan so'ng o'quv jarayonida namunali ishtirok etgan harbiy avtomobil nazorati inspeksiyasi xizmatchilariga sertifikatlar topshirildi. Institut rahbariyati hamda Mudofa vazirligidan tashrif buyurgan mas'ullar sertifikat olgan tinglovchilarni tabriklab, ularning kelgusidagi faoliyatida omad va zafarlar tilashdi. Shundan so'ng tantanali yurishlar amalga oshirildi. Kursantlar tomonidan namoyish etilgan ko'rgazmali chiqishlar esa tadbirga yanada ko'tarinki ruh va o'zgacha shukuh bag'ishladi. Hozirgi kunda Ichki ishlar vazirligi va Mudofa vazirligi bilan tashkillashtirilgan qo'shma qarorga asosan Mudofa vazirligi harbiy avtomobil nazorati inspeksiyasi xodimlari Ichki ishlar vazirligining malaka oshirish instituti o'z malakalarini oshirmoqda. Bu o'z samarasini beradi degan umiddamiz. Kelgusida harbiy xizmatchilarimizning shaxsiy tarkibni xavfsizligini ta'minlash, harbiy xizmatchining oila a'zolari va harbiy texnikalar kolonnalarida harakatlanganda yo'l transport hodisalarini oldini olishda o'z samarasini beradigan umiddaman. Harbiy xizmatchilar o'quv mashg'ulotlarida egallagan bilim va ko'nikmalarini amaliyotda samarali qo'llashlariga umid bildirib, ularning kelgusidagi faoliyatlarida ulkan zafarlar tilab qolamiz.